Kuzda ham gullagan bog'man deb ayting. Biroz qiynasa-da tanangizni dard, men kasal emasman, sog'man deb ayting. Biroz qiynasa-da tanangizni dard, men kasal emasman, sog'man deb ayting. Yaxshilar so'zini yomonga yo'ymang, tashvishlar oldida qayg'urmang, kuymang. Qadringizga arzon baholar qo'ymang, qirda yursangiz ham tog'man deb ayting. Qadringizga arzon baholar qo'ymang, qirda yursangiz ham tog'man deb ayting. Aslo ko'nglingizga tushmasin bir gard, kuzda ham gullagan bog'man deb ayting. Biroz qiynasa-da tanangizni dard, men kasal emasman, sog'man deb ayting. Hayotning zavqini toting, ulguring, nafratni izlamang, muhabbat ko'ring. Mayli 40ga kiring, 50ga kiring, yorimning ishqida dog'man deb ayting. Mayli 40ga kiring, 50ga kiring, yorimning ishqida dog'man deb ayting. Mayli yarim yo'lda sinsin taqangiz, kir bo'lsa parvo ham qilmang yoqangiz. Mayli tugasa-da so'nggi chaqangiz, sha'ningiz ulug'lab shohman deb ayting. Sha'ningiz ulug'lab shohman deb ayting. Men kasal emasman, sog'man deb ayting. Gap bo'lishi mumkin emas.